Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum g'awran faman ya'tikum bima'in ma'in. Ayting ey Habibim, shu yerdan olayotgan suvlaringizni Alloh torttirib yuborsa-chi. Tepadan bug' bo'lib chiqmay yomg'ir ham to'xtatsa-chi. Qayerdan topasiz suvni? Qo'l bilan yasa bo'ladimi? O'sha quduqdan buloq yo'q bo'lib qolsa, tortilib ketib qolsa, qayerdan olasiz? Desa bitta mushrik ketmonim bilan kovlab olaveraman deganni o'zida ko'zi oqib tushgan o'sha yerda. Bu ham bitta mo'jiza bo'lgan. Sahroyi Kabirdan ekskavator bilan kovlasib suv olsin bo'lsin, bormikin suv? Xudo beradi suvni ham. Qarang, mana samolyotda uchayotganda ham tepada ham bulut. Bulut deymiz. O'sha suv Allohim shuni havoda ushlab turib tushadigan joyga tushirtiradi, tushmaydigan joyga tushirtirmaydi. Shu qo'lga shu zilol suvni olganda bir fikr qiling, bu nima? Hayot shunga bog'liq. O'sha suyuqliq bo'lmasa o'ladi odamzod ham, hayvonot ham, nabotot ham, hamma narsa. Nima o'zi bu? Buni yana ichganda tanizga yayrab boshqa joylarga, hamma joyga ajralishini qarang. Tabiat paydo qilganda odamni shundoq ichkari chiqib ketaverardi-da. U Alloh yaratgan, biri ko'zga, qonga, kerakmasi boshqa joyga ajraladi. Uni ichida xizmatkorlar shuni ajratib xizmat qilib turibdi apparatlar. Gap yerda ham emas, aslini olganda suvda ham emas, havoda ham emas. O'sha suv, havoni, yerni yaratib qo'yguvchi Allohdir. Ekin ekamiz, hay bo'pti, mayda toshlarni hamda sochaylik yerni kovlab. Mayda toshlarni sochib kovlangan yerga ustidan o'g'it berib kutib o'tiraylikchi, nima o'sib chiqarkin? U donki uning ichida hayot bor. Piyoz bo'ladigani piyoz, sabzi, qovun, tarvuz, don, dun. Uni ichida o'ziga yarasha zavodchalar bor, yaratib ish berib sizga chiqazib turadi. Man deganimiz bilan 3 kun suv ichmaylik, oling 5 kun suv ichmaylik, nima bo'ldi manligimiz? Tamom. Havoni-ku endi aytmasa ham bo'ladi, olib turgan nafasimiz. Alloh taolo dargohida qabul aylasin. Mana Surai Mulkning tafsiri qo'limizdan kelgancha bilganimiz shu bo'ldi. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin valhamdulillahi robbil alamin.